Xudoyberg Anvarbek Data o'quv markazining ofisda ishlash kursida 2 oydan beri tahsil olib kelmoqdaman. Chunki bu hayotimda juda katta ahamiyatga ega. Chunki men avval ham bu faoliyat bilan oz-moz shug'ullanganman. Buni aslida davom ettirish uchun bu data o'quv markaziga kelib tahsil olyapman. Keyingi maqsadim esa katta programmist bo'lib yetishish. Endi dars davomida qiyinchilik tug'ilgan narsalar uncha ko'p bo'lmadi. Aslida qiyinchilik tug'ilgani bu o'zlashtirish bo'ldi, formulalar orqali o'zlashtirish. Kelgusi rejalarim shu soha bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib, Xudo xohlasa keyingi hayot davomida programmist bo'lib yetishish. Bu sohada o'zlashtira oladigan, texnologiyaga qiziqa oladigan insonlargina o'qiy oladi ham ishlay oladi. Yoshim 29da. Agar men shu 19-20 yosh bo'lganimda bu narsalarni o'qib, o'rganib, o'zlashtirib shu 29 yoshimgacha o'zi bu yerda o'qib emas, balki o'qitib shu yoshlarga ta'lim tarbiya berib yurgan bo'lardim. O'zimni ishlagan narsalarim, o'zimni yaratgan narsalarimni ko'rib zavqlanib, motivatsiya olaman.